Mumkin bugun Magic City'da. No. Mumkin. Assalomu alaykum. Charchamasizlarmi, salomatmisizlar? Rahmat, bo'ladi. Xo'p, Mumkinga obuna bo'lganmisizlar? Yo'q. Yo'q. Bo'lganmiz. Chegirmalar o'zi qanchalik kerak deb o'ylaysiz xalqimizga? Скидка да, kerak. Конечно, kerak voy. Kambag'allarga kerak. Akama. Ha, o'ylashimcha скидка lar kerak. Ham xalqqa ham foydali, ham esa kompaniyaga ham. Bu yaxshigina marketing. Sotuvchilar ham o'zini mahsulotini ko'proq odamga yetkazib berish uchun mana shu marketingdan foydalansa yaxshi deb o'ylayman. Ko'proq odamlar o'zini, misol uchun, o'sha kompaniya yana o'zini brendini tanita oladi. Oxirgi marta chegirmada olgan narsangiz qanaqa bo'lgan? Chegirmada olgan narsani eslolmayman, to'g'risi, olmaganman. Misol uchun, ko'p narsa olganmiz. Har xil. Yo'q, manda hali bo'lmagan. Hozir Mumkinga obuna bo'lmagan ekansiz. Hozir obuna bo'lib qo'yadigan bo'lsangiz, sovg'amizni taqdim qilardim. Bo'ldi, obuna bo'lamiz Instagram. Instagram. Ham Instagramimizga, ham Telegramimizga obuna bo'lib qo'yganlar uchun logomiz tushirilgan termosimizni sovg'a qilamiz. Bunisi o'zi sizga. Salomat bo'linglar, rahmat kattakon. Obuna bo'lib qo'yganlar uchun sovg'amizni taqdim qilamiz. Obuna bo'lgan ekanlar Mumkinga. Biza bo'lsa sovg'amizni taqdim qilamiz. Okey. Salomat bo'ling. Obuna bo'lib qo'yganlar uchun Telegram kanalimizga sovg'amizni taqdim qilamiz. Okey. Salomat bo'ling. Chegirmalardan albatta foydalanib turing. Sizlar ham albatta obuna bo'lib qo'yinglar, chunki keyingi ishtirokchimiz sizlar bo'lishinglar mumkin. Undan tashqari, ilovamizni ham yuklab olib, chegirmalardan birinchilardan bo'lib xabar topinglar. Keyingi manzilimizda qat bo'lishini xohlaysizlar. Albatta kommentariyada yozib qoldiringlar.